Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi velosipedimiz Alura X. Mustahkam velosipedlardan bittasi. Hozir qisqacha ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Ramalari juda mustahkam va zamonaviy dizaynga ega velosipedimiz. Diskalari, ramalari duralyumin bo'ladi. Katta 28 razmerdagi g'ildiraklari yo'lda barqaror yurishni ta'minlab beradi. Shahar sharoitida ham yoki boshqa sharoitlarga bemalol mos. Misol uchun, sayllarga chiqsalar ham bo'ladi. Qishloq sharoitiga ham juda ham ideal tushadigan velosipedimiz. Rullari esa 8 simon. O'zlaring yoqqan joylaringdan ushlab minsalaring bo'ladi. Uchta holatda bemalol. Tormoz tizimi esa aytgan joylarini to'xtab beradi. Yurishlari juda ham yengil. Kundalik foydalangani eng yaxshi variantlardan bittasi. Полный sistemasi Shimano tizimi bilan jihozlangan. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like, подписка bosib qo'yinglar. Narxiga kelsak, atigi 1 200 000 so'm. 2 yil garantiyasi bilan.